Qadirli tomoshabinlar, salom. Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini boshlaymiz. BBC yangiliklari bilan men Luiza Skandari. Afg'onistonda taryok yetishtiruvchilar quyosh safalaridan foydalanib hosilni oshirganlar. Oqibatda jahon bozorlarida afyun miqdori ko'paygan. Iroqda COVID-dan vafot etganlar soni oshib ketgan. Kasalxonalar to'la, marhumlarni dafn qilishda muammolarga yuz tutmoqda. Balxlik ishbilarmon ayollar shirkatlari COVID sharoitida qanday ishlashmoqda? Kimning ishi ortga ketgan, kim yangi imkoniyatlarni topgan? Afg'onistonda taryok yetishtiruvchilar o'z faoliyatlarida zamonaviy texnologiyalar, jumladan solar batareyalardan tobora ko'proq foydalanayotganlari ayon bo'lgan. Natijada jahon bozorlarida afg'on afyunining miqdori ham oshgan. BBC xabarnigori Justin Rowlett guzorishi. Afg'onistondagi bir tijor o'z do'konidagi buyumlarni bizga video orqali ko'rsatadi. Bizda turli xil suv pamplari mavjud, deydi u. U taryok ekadigan dehqonlarni o'z yerlarini sug'orishda ishlatadigan pamplar bilan ta'minlaydi. So'nggi vaqtlarda taryok yetishtiruvchi afg'on dehqonlari quyosh enerjisini tanlamoqda. Ushbu sandiqlarning har birida yuzlab quyosh safalari mavjud. Bozorda buning minglab turi sotilmoqda. Afg'onistondagi ko'knori yetishtiruvchilarning dizeldan quyosh enerjisidan foydalanishga o'tishi juda tez sodir bo'ldi. 2014-yilda dehqonlarga tanishtirila boshlandi. 2017-yil biz Afg'onistonda ko'knor yetishtirishning misli ko'rilmagan darajada ortishiga guvoh bo'ldik. 3 yil ichida bu ancha keng yoyildi. Bir necha yil oldin bu yer cho'l edi. Quyosh enerjisi tufayli ekinlarni sug'orish uchun endi juda ko'p suv bor. Britaniyada Richard Burtonning shirkati sunniy yo'ldoshdan olingan tasvirlarni tahlil qilishga ixtisoslangan. Uning so'zlariga ko'ra, Afg'onistonning janub-g'arbi qismida deyarli barcha dehqonlarda hozirda quyosh safalari mavjud. Buning taryok ishlab chiqarishga ta'siri misli ko'rilmagan bo'lgan. Helmand vodiysi afg'on taryok sanoatining markazi hisoblanadi. Sahroda ekinzorlar qanchalar tez yoyilishiga boqing. Ekinzorlardagi yashillik hosilning sog'lom bo'lishidan dalolatdir. 5 yil ichida ekin maydoni 2 barobarga ko'paydi va u o'sishda davom etmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, taryok ishlab chiqarish ham sezilarli darajada oshgan. 2012-yil taryok ishlab chiqarish 3700 tonni tashkil etgan bo'lsa, 2017-yilga kelib bu 9000 tonga yetgan. Bu Afg'oniston tarixidagi eng katta miqdorda taryok hosilidir. September oyida polis bahosi 154 million dollar deb taxmin qilingan 1.3 ton heroinni qo'lga kiritdi. Ammo Britaniya ko'chalarida hali ham heroin ko'p. Dev Hayim sobiq muhtot. Hozirda Bangvor modalar muhtotlarini davolash markazlari tarmog'ini boshqaradi. Menimcha heroinni sotib olish osonroq, chunki men so'nggi yillarda qurg'oqchiliklarga guvoh bo'lmadim. Men heroin qo'llayotgan paytlarim qurg'oqchiliklar kuzatilardi. Britaniyadagi heroinga muhtojlikning avj nuqtasi oxirgi marta o'tgan asrning 80-yillarida bo'lgan. Ishsizlik yuqori bo'lgan payt arzon afg'on heroini bozorga chiqishni boshlagan edi. Dev Hayim va uning hamkasblari quyosh enerjisi va koronavirus tufayli vaziyatning yomonlashishidan xavotirda. Iroqda koronavirus tufayli o'limlar soni keskin oshib ketgan. Tobut bilan ta'minlash va dafn qilishga mas'ullar marhumlarni tuproqqa topshirishga ulgurmayaptilar. Kasalxonalar COVID bemorlariga to'lib ketgan. Yaqindagina DOIShga qarshi kurashgan harbiy guruhlar endilikda olamdan o'tganlarni dafn qilishga yordam berishmoqda. Bu boradagi go'zorishda ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar bor. Ko'plab iroqliklar singari Jamila Sa'don o'z hayotida ko'p narsalarni boshdan kechirgan. O'g'li Abbos oxirgi 10 kunda yonidan ketgani yo'q. U o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, onasiga g'amxo'rlik qilmoqda. Onasi tuzalguncha yoki hayotdan ko'z yumguncha uning yonida qoladi.
احنا اخذنا مسحه من عنده ونتيجته بعد ما طالعه يعني biz o'g'lini test qildik ammo natijasi hali ham aniq emas bu uning onasi onasi uchun jon kuydirmoqda har bir inson shunday qilgan bo'lardi ayniqsa Iroqda biz onalarimizni juda qadrlaymiz otalarni ham ular olamdan o'tayotgan vaqti yolg'iz qolmasliklari kerak ushbu jangda shifokorlar ulkan bosim ostidalar Doktor Jafar Nasirning aytishicha, lozim bo'lgan shifokorlardan faqat yarimi bor. Ular kasallarni davolash bilan birga o'z yaqinlarini xavf ostiga qo'yib ishlamoqdalar. Men onam, ota, aka-uka va opa-singillarimga kasallikni yuqtirdim. Men onamni o'z qo'lim bilan o'ldirdim. Onam hamisha uyda edi va men kasalxonada ishlaganim uchun uyga virusni olib keldim. Kasalxona tashqarisida Safo al-Mahdi kimgadir yaqinining mayitini topishga yordam bermoqda. Marhum sizning yaqiningiz ekanini tekshirib ko'ring. Qopni oching, yuziga qarang. Pandemiyadan avval Safo taksi haydovchisi edi. Endi u jasadlarni qabristonga tashiydi. Boshim va oyoqlarimda og'riq bor. Oilam kasal ekanimni shifoxonaga ayt deyishadi. Yo'q deb javob beraman. Bu ishni davom ettirib, Xudoning xayriga erishay. Hech bir qabriston COVID-19 dan o'lgan kasallarning jasadlarini qabul qilmaydi. Shuning uchun Safo jasadlarni poytaxt janubidagi sahroga olib boradi. U yerda 3000 qabrdan iborat qabriston paydo bo'lgan. Jamila Sa'dun Ali. Bir necha kun oldin o'g'li bilan tasvirga olingan Jamila tez o'tmay olamdan o'tdi. Marhumlarni qadr qimmat bilan tuproqqa topshirishda harakat qilishadi. Hukumat ham vaziyatni eplay olmay qolyapti. Yaqinda Doishga qarshi kurashgan guruhdan jasadlarni dafn qilishda yordam berishlarini so'radi. Bu xavfli, ammo ular bizning yaqinlarimiz. Shuning uchun bu bizning burchimiz. Xuddi Doish bilan kurashganimiz kabi, endi biz bu yashirin virus bilan kurashayapmiz. Iroqliklar mojarolarga o'rganib qolishgandir. Lekin joriy vaziyat yaxshilanmagunga qadar yana sabr qilishlariga to'g'ri keladi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Vietnam Danang shahridan koronavirusga chalingan 4 shaxs qayd etilganidan so'ng 80 ming aholini ko'chirmoqda. Bu oxirgi 3 oy mobaynida virus tarqashi ilk holatidir. Shaharda shuningdek boshqa karantin cheklovlari ham kiritilgan. Vietnam Chin bilan chegaradosh bo'lsa ham COVID-dan o'lim holati shu vaqtgacha yuz bermagan. Ukraina harbiylari va Rossiya parast bo'lginchilar Sharqiy Ukrainada otash kesin kuchga kirganligini tasdiqladilar. Rossiya va Ukraina jamhur raislari telefon orqali suhbatda otash kesinni olqishlaganlar. Afg'oniston barq ta'minlash shirkati Birishnoning ma'lum qilishicha, Tojikistondan kelayotgan barq miqdori keskin kamaygan. Tojikiston bu holatni suv zaxiralari yetishmasligi deya izohlagan. Natijada hozirda mamlakatning qator yirik shaharlarida barq ta'minotida uzilishlar kuzatilmoqda. Birishno O'zbekistondan barq uzatishni ko'paytirishni so'rashini bildirdi. Shirkat so'zchisi Vahidullo Tavhidi. Do'st mamlakat Tojikistonning ichki zarurati va suv tanqisligi nuqtai nazaridan ular Kobulni barq bilan ta'minlay olmaganlar. Shu jihatdan biz Tojikistondan sotib olgan 350 megavat barq 40 megavatga kamaytirildi. Albatta bu kamaytirish jarayoni bugun ertalab soat 7 da boshlandi. Baxtga muvofiq Afg'oniston Birishno shirkati O'zbekiston tomoni bilan gaplashib, Kobul uchun O'zbekiston tomonidan 200 megavat barq olib, Kobulni barq bilan ta'minlashga qodir bo'ldik. Balx viloyati savdogar ayollar idorasiga ko'ra, Mazori Sharifda o'tgan 3 oy mobaynida ayollar tomonidan yuritiladigan shirkatlar faoliyati 60% ga tushib ketgan.
Karantin tufayli ular shirkatlar uchun olingan binolar ijarasi va qarzlarini to'lay olmay qolishmoqda. Lekin karantin sharoitida yangi imkoniyatlardan foydalanishga qodir bo'lgan ayollar ham bor. Frishta yana ikki dugonasi bilan birga Mazor-i Sharifning sharqi qismida. Mamlakatda koronavirus paydo bo'lishidan bir necha hafta oldin bir kichik restoran ochgandi. Restoranni yuritish uchun banklar va do'stlaridan qarzga pul oldilar. Ammo ishlari ravnaq topayotgan burchoqda karantin joriy qilinib, faoliyatlari butunlay to'xtab qoldi. 7 yo 8 roz bad az shuruy karimo mukammal sharq karantin shud. Ishimiz boshlanganidan 7-8 kun o'tganidan so'ng shahar butunlay karantin qilindi. Shahrimiz karantin qilingan payt biz shahardorlik dasturiga rioya qilib bu yerni yopishga majbur bo'ldik. Shu 3 oy biz mutlaq karantinda edik va ushbu muddat ichida restoran kirasining 50 fisadini to'lardik. Joy egasi faqat 50% kira kamaytira olishini aytdi. Biz 3 oy ichida karantindan oldin banklardan olgan qarzlarimizni ham to'lashga majbur edik. Koronavirus butun sohaga zarba berdi, ammo biz ayollar ko'proq zarar ko'rdik. Shu virus korona va tamom bahshoy iqtisodiy zarba ziyod rasonda va mo ke maqsan xonim bo'lsam ziyodtar osib dedim deb. Bu kiyim-kechak tikish korxonasi esa Mazor-i Sharifning janubi qismida joylashgan. Korxonada kamida 100 ayol va erkak hayotchilik qilishardi va ishlab chiqarayotgan kiyimlari yaxshi sifatga ega. Mushtarilari ko'p xarid qilardilar. Karantin jarayonida boshqa ko'plab korxonalar yopilganiga qaramay, bu tikuvchilik korxonasi faoliyatini to'xtatmay, ishlarining yo'nalishini tezlik bilan o'zgartirib, koronavirusga qarshi mosk ishlab chiqarishni boshladilar. Hozirga kelib ishlarini avvalgi holatga qaytarishga muvaffaq bo'ldilar. Biz korona va karantin sharoitiga duchor bo'lganimizdan so'ng ishchilarimiz ishsiz qolmasliklari uchun turli yo'llar haqida o'yladik. Sog'liq tavsiyalariga rioya qilib, ularga ish zaminasini yaratdik va muhofazaviy liboslarni ishlab chiqardik. Har kuni 20-25 mingta mosk tikib chiqarardik. Ammo karantin bekor qilinganidan so'ng biz qaytadan oldingi ishimizni boshladik. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, patlon, voskat va kurtkalar tikiladi va ishlarimiz qaytadan oldingi holatga qaytib davom etmoqda. Hozir bu korxona yangi tajriba asosida buyurtmalarni onlayn ravishda ham qabul qilmoqda. Mosk kiygan o'nlab ayol Qurbon ayti oldidan yetarli kiyim-kechak ishlab chiqarish uchun tikuvchilik faoliyatlarini kengaytirishgan. Bu holat ularning oilalari iqtisodi uchun ham foyda. Uch oy oldin korona paydo bo'lgan payt bu korxonadan xabar topdik va boshqa ayollar bilan birga kelib ishga kirdik. Shu bilan oilamiz iqtisodiga ham yordamchi bo'lishni niyat qildik. Balx viloyati savdogar ayollar idorasining aytishicha, koronavirus bu viloyatdagi tadbirkor ayollarning 60% ishlarini to'xtatgan. Bu idoraga ko'ra, ba'zi ayollar karantin davrida mahsulotlarni sota olmaganlari sabab qarzlarini ham to'lay olmaganlar. So'nggi yillarda Mazor-i Sharifda ko'plab ayollar kichik tijorat ishlarini boshlashgan, ammo bozor zaifligi va xavfsizlik tahdidlari va shuningdek koronavirus tufayli ularning hammasi ham muvaffaq bo'la olmaganlar. Hayot Shaybon, BBC, Mazor-i Sharif. Koronavirus sizning iqtisodingizga ne qadar ta'sir qilgan? Bu borada fikrlaringizni BBC O'zbekning ijtimoiy tarmoqlaridagi sahifalari orqali bizga yuboring. YouTube'da kundalik ko'rsatuvlarimizni to'liq shaklda tomosha qilib boring. BBC da sport xabari Ingliston Oliy Liga mavsumi o'z nihoyasiga yetdi. Eng muvaffaqiyatli jamoalar ro'yxati quyidagicha. Manchester United 3-chi o'rinda, 1-chi o'rinda esa Liverpool. Manchester City va Chelsea ham yuqori o'rinda va kelgusi yil Qahramonlar Ligida ishtirok etish imkonini qo'lga kiritganlar. Ko'rsatuvimiz nihoyasida tuya sodiqligi haqida qisqa xabar. 20 yoshli tuyani egasi sotib yuborgandan so'ng sahroda bir necha haftada 100 kilometr yo'lni bosib, sobiq egasining uyiga yetib kelgan. Tuyaning bu sodiqligidan ta'sirlangan egasi endilikda uni hech qachon sotmaslikka va'da berdi. BBC ko'rsatuv bugun ana shulardan iborat edi. Xayr, omon bo'linglar.